Dada bu yoqqa nega keldik? 60 marta aytdim, amakini uyiga mehmonga kelganmiz. Uyda aytgan gaplarim esingdami? Qishloqqa mehmonga borganingda mol tagiga bormaysan, dasturxonga yopishmaysan. Esimdan chiqib ketdi. Shuni bilib uyda yozib kelganman. Uyda qolsam bo'lar ekan. Amaki! Jiya. Amaki! Hojatxona qayerda? Ha, mehmonlar kelib zo'r ish qilsalar, olinglar. Olaylikmi? Tushundim, 3-qo'yda. Qanaqa qo'ydi? Ha, huquqdan tayyorlanyapti. Amaki, bitta narsa so'rasam bo'ladimi? Bu narsalar ko'rgazmaga qo'ymaganingizga to'g'rimi? Yo'q, yeyish uchun qo'yilgan. Ana, ko'rgazmaga qo'yilmagan ekan. O'zi qarindoshlarning uyida mehmon Dada, 6-qo'ydan buzib qo'ydim. qanaqa qoida edi u? Molxonaga bormaysan, mollar oldiga yaqinlashmaysan. Xo'sh, O'zi men molxonaga bormoqchi emasdim. Molni sug'orish kerak ekan, keyin xo'p dedim. Mol keyin qochib ketdi. Orqasidan yugurdim. Mendan qo'rqib ariqqa sakradi. Siz ishni bilmaskan cho'kib o'ldi. yaxshi. Narsalarni yeb ketamiz. Dada, yana bir kun qolaylik. Hali Toshkentga ammang uyiga ham borishimiz kerak. Ertaga taksini qayerdan topaman men? Rizoga ilovasi bor-ku, uyingizdan turib xohlagan manzilingizga olib borib qo'yadi. Ular 4 kishi olmaydi, 3 kishi oladi. Orqada ikkalamiz mazza qilib ketamiz. Narxlar oldindan kelishilgan. Savdolashib o'tirmaysiz. Hamma viloyatdan Toshkentga, Toshkentdan hamma viloyatga qatnaydi ular. Pochta xizmati ham bor. Hozir zakaz qilib qo'ysam, ertaga keladi. Zo'r ekan. Mayli, ertaga ketaveramiz. Kim nima bo'ldi? Jiyam, qo'ymoqqa beraman degdi. Ha, onangga kecha aytdim ketaylik deb. Og'riydi-ku. Dark, dark night. Nos saques